Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana hafta kuniga seshanba bo'ldi. 15-iyun 2021-yil. Biz sizlarga Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldivonbek cho'cha mol bozoridan novvoslarni va xunajinchalarni videoga olib ko'rsatishga harakat qilamiz. Hop, videomizda xunajinlar va novvoslar bo'ldi. Faqat yoshlaridan bo'ldi. Ko'chat novvoslar, ko'chat xunajinchalar bo'ldi. Videomuz juda ham zo'r chiqdi. Oxirigacha kuzatib borasizlar degan umiddamiz. Agar sizlarga yoqsa like bosib qo'yasizlar, yoqmasa dislike bosib qo'yasizlar. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysizlar degan umiddamiz. Kanalimizga obuna bo'lsanglar, biz qo'yib borayotgan videolar sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi va sizlar birinchilardan bo'lib ko'rib borish huquqiga muyassar bo'lasizlar. Aziz yurtdoshlar, kimga nimalar narxlar qiziq, kimga nimalar kerak bo'lsa, o'z fikrlaringizni kommentariyaga bemalol yozib qo'yishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda sizlar so'ragan narsalarni chiroyli qilib videoga olib, qo'ldan kelgancha chiqarishga harakat qilamiz. Aziz yurtdoshlar, sizga novvoslarni va xunajinlarni oldik, telefon nomerlarini ham yozib qoldirdik. Aloqaga chiqib, bemalol gaplashib ko'rishingiz mumkin. Xo'p, qani bo'lmasa videomizni boshladik. Videomizda xato kamchiliklar uchun oldindan uzr. Qani bo'lmasa ketdik. Aziz yurtdoshlar, Andijon viloyati Shahrixon tumani Xoldivonbek cho'cha mol bozoridan novvoslarni narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Birinchi videomizda novvoslar bo'lyapti hozir mana. Keyin xunajinlarni ham qo'shib yuboramiz. Ko'rib turibsizlar, bu yerda 3 ta novvos bor ekan. Menimcha semental parodadan shekilli bular. O'zimiz semental parodadan novvoslarimiz. Ko'rib turibsizlar. Tahminen 5-6 oylik bor. Hozir egasidan to'liq ma'lumotlarni keltirib o'tamiz. Bo'ylari tahminan yerdan 1.25, 1.30 atrofida. Aka, bular necha oylik bular? 1 yashar bo'lyapti. 1 yashar bo'lyapti. Necha puldan boqayapsiz? 8 milliondan boqayapsiz. Bozor necha puldan qildi? 10 milliondan qildi. Bozorimiz 7 milliondan berdi. Hammasiga berdimi? 21 million. Bo'ldi. 21 million. Bozorimiz baho beribdi, mana ko'rib turibsizlar. Kallalari joyida, orqalari keng, hammasi chiroyli. O'zimizni mana qozoqdi mollarimi bu? Qozoqdi mollaridan ekan. Telefon nomeringizni qo'yib qo'ysak bo'ladimi? Qozoqdi semental mollari. Qo'ymang, bo'ldi. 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 Mana ko'rib turibsizlar aziz do'stlar. Aziz do'stlar, o'zimizni javdori mollardan ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana ko'rib turibsizlar, qora ekan. Bo'ylar taxminan yerdan 1.35 atrofida. Ko'rib turibsizlar. Kallalari joyida, hozir orqalarini ham ko'rsatib o'tamiz. Oqaman deganlarga shunaqalardan olib uyiga tashlab qo'ysa, arzonroq, o'zimiz zaydari mollar arzonroq bo'ladi va o'sadigan mollar bular. Yaxshi boqsa tez o'sadi, tez pul tashlaydi. Pul ishlab turgani ham olib boqsa bo'ladi. Narxi necha pul deyapsiz? 8 million kami bor. Bozor necha pul qildi? 71-72 qilishdi bozorimiz. Bozorimiz 71-72 baho qilishibdi. Yoshiga to'lganmi bu? 2 yashar bo'lyaptimi? 2 yashar bo'lyapti deyapti. Yoshiga to'lgan deyilyapti, mana ko'rib turibsizlar. Aziz yurtdoshlar, navbatdagi molimiz mana Orzo Ramon so'ragan akalarimizga, ko'rib turibsizlar. Taxminan bo'ylari yerdan 1.35 atrofida keladi. Aka, narxi necha pul ekan buni? Narxi necha pul deyapsiz? 6 million? 6 million kami bor deyilyapti. Bozori necha pul qildi? 42? 52. Bozorimiz 52 savdo qildi. Yoshiga to'lganmi bu? Bozorimiz 52 savdo qildi, mana ko'rib turibsizlar. Aka, bu yoshiga to'lganmi? Yoshini bilmayman deyapti. Mana aziz yurtdoshlar. Aziz yurtdoshlar, 7 millionga sotilibdi. Sotilibdi 7 millionga. Aziz yurtdoshlar, mana o'zimizni Ola Varodadan, o'zimizni Shved Varodadan desa ham bo'ladi. Novvosimizni ko'rsatib o'tamiz. Taxminan yerdan bo'ylari 1.30 atrofida keladi. Ko'rib turibsizlar, e'tibosi yaxshi ekan. Mana bu taraflardan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana kallalari, novvoslarni olayotgan odamlar kallalariga qarab, kallalariga qarab olishadi. Kallasini ko'ring.
Ey, mol kallasını aldın katta bu. Ha, aslında kallasını. Katta bu yapa olar. Narxini nechta bilgan buni? 7 million. 7 million? Kami bor. Bozor nechta pul qildi? Bozor 67 qildi. Bozorimiz 67 savdo qilyapti. 7 million deyilyapti. Bozorimiz 67 savdo qilyapti ekan, berilmayapti ekan. Yoshiga to'lganmi bu? To'lgan. Yoshiga to'lgan ekan. Mana aziz do'stlar, navbatdagi molimizni ko'rsatib o'tamiz o'zimizni. Parodadan ko'rsatib o'tsak. Narxi nechta pul ekan aka buni? 6 million kam bor. Bozor nechta pul qildi? 5 million. Bozorimiz 5 million qildi. Yoshiga to'lgan a? Yoshiga to'lib qoldi. Yoshiga 8 oylik bo'ldi. 8 oylik bo'pti mana ko'rib turibsizlar. Bo'ylari taxminan yerdan 1.30 atrofida keladi. Oqaman deganlarga mana shulardan olib tashlab qo'ysa bo'laveradi bemalol. O'zi aytsa olib qo'yaman. Telefon nomeringizni qo'yib qo'ysak bo'ladimi aka? Telefon nomeri. Ha, qiziqqanlar bo'lsa telefon qilishadi. Uyda yo'qmi boshqa? Aziz do'stlar, navbatdagi molimizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rib turibsizlar. Taxminan yerdan bo'ylari 1.40-35 atrofida keladi. Narxi nechta pul ekan buni? Nechta pul deyapsiz aka? 8.72 bozor so'rayapti. Yoshiga to'lgan a? Yoshiga to'lmagan ekan 8 million baho aytilyapti, mana kallalarni ko'rsatib qo'yamiz. 8 million baho aytilyapti, 72 bozorimiz so'rayapti ekan. Ko'rib turibsizlar. Orqa taraflardan ko'rsatib qo'ysak. Aziz do'stlar, navbatdagi novosimizni ko'rsatib o'tamiz. Bo'ylari taxminan yerdan 1.35 atrofida. Bo'ldi, hozir telefonlarini ham yozib olaman. Ko'rib turibsizlar. Aziz do'stlar. Kallalarini ko'rsatib qo'yamiz. Narxini nechta pul dedingiz? Narxini 83 qilyapti deb berganim. 83 bozor qilyaptimi? 83 bozor qilyapti. Siz nechta pul deyapsiz? Men 9.5 deyapman. 9.5 baho aytilyapti. Hop, yoshiga to'lgan. Shunaqa? 2 yosh. 2 yosh. 2 yosh ar ekan mana. Rasa baqiydigan payt ketdi bularda. Bo'ldi, 2 yosh ar deyapti. Telefon nomeringizni yozib qo'ysak bo'ladimi? Ha, yozaman. 93 693 08 66 mı? 08 66. Qiziqqanlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqib gaplashishlar mumkin mana aziz do'stlar. Manzil qayda edi? Manzil Izboskan rayoni. Izboskan rayoni. Bo'ldi. Uyda yana bormi sotiladigan mollar? Bunaqalardan yana bor ekan uyda bemalol aloqaga chiqishlar mumkin ekan. Aziz do'stlar, navbatdagi xunazilarimizga o'tdik, navbatdagi xunazilarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bo'ylari taxminan yerdan 1.25 atrofida. Narxini nechta pul deyapsiz bunisini? 4.5 deyapti, 38dan qilyapti. 38dan 4ta, bu yerda 4ta ekan, 38dan 4tani so'rashyapti, 4.5dan baho aytilyapti ekan. Yoshiga borgan-a bular to'lgan? 1 yashardan bo'lgan ekan, mana ko'rib turibsizlar. Qolganlarini ham ko'rsatib o'tamiz. Hammasini narxi bir xil ekan, hammasini oltin savdo qilishibdi. To'rovini mana. Bunisi ikkinchisi mana. Bo'ymaslari ham hamma yo'g'i bir xilda ekan hammasini. Ha, ko'rib turibsizlar. Bu yerda bitta qorasi bor ekan. Mana 4ta, 4-inchisi. Mana ko'rib turibsizlar. Ana o o'tkir aka tanisinglar. Bo'ldimi? Mana. Telefon nomerlari 99 891 2503. Qiziqqanlar shu nomerga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Bo'ston TV. Bo'ston TV. Aziz do'stlar, navbatdagi nazarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bo'ylari taxminan yerdan 1.45-1.40 atrofida. Mana ko'rib turibsizlar. Etboshi o'rtasi narmani holatda. Ana kallalar. Nechta pul deyapsiz endi? 6.5 kam bor. Bozor nechta pul qildi? 58. Bozorimiz hozir 58 so'rashyapti.
Yoshiga to'lgan mı bu? 1 yashar ekan, yoshiga to'lgan ekan. Uyda yana bormi sotiladigan xonadonlar? Mas xolasmi? Bo'ldi. Telefon nomeringizni qo'yib qo'ysak bo'ladimi? Bo'ldi, xo'p, rahmat, bozoringiz bersin. Mana aziz do'stlar, navbatdagi xonadonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda 2 ta ekan, mana taxminan yerdan bo'ylari 15, 20 atrofida keladi. Arqalaridan, oldilaridan, yonboshlaridan hamma yoqni ko'rsatib qo'ysak-da, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Alyuminiy va sementallar bor ekan, ulardan ko'rsatib qo'yamiz. Og'a, bularni nechta bilan deyapsiz? 3,5 dan bor. 3,5 dan so'rashdim bozor. Siz nechta pul deyapsiz? 37-38 bo'lganda yaxshi. 37-38 bo'lganda berib yuborardiz. 37-38 dan beri varlar ekan, 3,5 dan bozorimiz savdo qildi. Necha oylik endi bular? 4 oylik. Bunisimi? 4,5 5 oylik. 4,5 5 oylik bizga hissalar mana. 7 oylik. Bunisi 7 oylik ekan. Bunisi Eston, bunisi Shved. Telefon nomeringizni qo'yib qo'ysak bo'ladimi? Aytib olasiz kodi bilan. 99 521 1799. Qiziqqanlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Mollarimiz sifati hamma yo'g'i joyida ekan, yeb ichisi joyida ekan, sog'lig'iga boshqasiga garantiya. Mana aziz do'stlar, o'zimizni Semendal barodadan yosh bo'zakchilar baqaman deganlarga, mana ko'paytiraman deganlarga ko'rib turibsizlar. Atrofini bir ko'rsatib qo'yamiz da, keyin narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bu yerda menimcha hammasi xunazinaga novos ko'rinmayapti. Hammasi xunazinaga, hammasi xunazin. Ko'rib turibsizlar. Bular taxminan yerdan 25 atrofida. Bular aka necha oylik bular? 3 oylik, 3 oydan 4 oygacha, 3 oydan 4 oygacha ekan mana. Ko'rib turibsizlar, 3 oydan 4 oygacha deyilyapti. Aka bularni tek. Bitta novosi bor ekan. Mana bunisi novos ekan. Bunisi novos ekan. Bunisi novos. Aka, bularni ichida savdo bo'lgani yoki sotilgani bo'ldimi? Oldidan bermadi. 6,600 mingdan qo'yiq suyug'ini bermadi. 6,600 mingdan optim. Qo'yiq suyug'i berilmadi. Siz necha puldan deyapsiz endi aka? 7,5 dan kami bor. 7,5 dan kami bor deyilyapti aka mana. Telefon nomerlar qo'yib qo'ysak bo'ladimi? 91. 91li. 115 89 29. Qiziqqanlar bo'lsa shu nomerga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Bu kabi semental bo'zakchilar novosidan ham, xonadonidan ham bor ekan, ko'p ekan. Manzil qayda aka? Quva birligida. Quva birligi? Quva birligi degan mana. Kelishib qolsa dastavka, mastavkalari hamma yo'g'ini qilib beradi menimcha. Bo'zakchilarimiz ozib ketmagan, e'tiborsi hamma yo'g'i joyida, sifatlari yaxshi. Bu aka fermani mollarimi bular? Fermani mollari ekan mana. Fermani bo'zakchilaridan ekan. Qiziqqanlar bemalol shu nomerlarga aloqaga chiqib, ko'rib gaplashib olishlari mumkin. Quva birlik manzil.